Assalomu alaykum, sizlar bilan yana Top Uz kanali. Bugungi videoda yerda hayot manbai bo'lgan quyosh haqida qiziqarli faktlar bilan tanishtirib o'taman. Skuti quyoshdan 5 milliard marta kattaroqdir. Uning diametrini yorug'lik tezligida kesib o'tish uchun 2 soat 20 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. Eslatib o'taman, yorug'lik tezligi 299,792,458 metr sekundga teng. Quyosh paydo bo'lgandan boshlab Somon yo'li galaktikasi atrofida 18-20 marta aylanishni amalga oshirgan. Ammo inson paydo bo'lgandan buyon u o'z orbitasini atiga 1/1250 qismini bajargan. Bundan tashqari oxirgi marta Quyosh hozirgi holatida bo'lganida yerdan dinozavrlar bo'lgan va bu taxminan 180 million yil oldin sodir bo'lgan. Quyoshning umumiy massasining 99.86%ini quyoshni o'zi tashkil qiladi. Bundan tashqari quyosh yadrosidan chiqadigan elektromagnit yoki issiqlik va yorug'likni quyosh yuzasiga chiqishi uchun taxminan 1 milliondan 2 million yil kerak bo'ladi. Quyosh har soniyada 4 million metrik tonna massasini yo'qotmoqda va quyosh galaktika yadrosi atrofida taxminan 220 km/s tezlikda aylanadi va galaktika markazi atrofida bitta aylanishni amalga oshirish uchun taxminan 230 million yil kerak bo'ladi. Quyosh 4-6 milliard yoshda va bu uning o'rta yoshi hisoblanadi. Yana 5-4 milliard yil ichida u qizil gigantga aylanadi va yer sayyorasi uning surib olishidan qochib qutila olmaydi. Taxminan 70 ming yil oldin Indoneziyadagi Toba vulqoni otilib chiqib, yerni shu qadar ko'p kul va chang bilan qoplaganki, quyosh 6 yilgacha ko'rinmagan. Dastlabki insonlar yo'q bo'lib ketish arafasida bo'lgan va ba'zi tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, faqat 40 ta naslli juftlik mavjud bo'lgan. Quyosh har kuni har soniyada 700 million tonna vodorodni 695 million tonna geliyga aylantiradi. Qolgan 5 million tonna har soniyada energiyaga aylanadi. Quasar 3S273 yulduzi quyoshdan 4 trillion marta, Somon yo'lidagi barcha yulduzlardan 100 baravar yorqinroq. U shunchalik yorug'ki, agar u bizdan 33 yorug'lik yili uzoqlikda bo'lganida edi, osmonda atiga bizdan 8 yorug'lik masofada bo'lgan quyosh kabi yorqin nur sochar edi. Quyoshdan tushadigan yorug'lik 8 daqiqa va 20 soniyada yerga yetib keladi va quyosh o'zidan 3 xil energiya chiqaradi: infraqizil nurlanish, ko'radigan yorug'lik va ultrabinafsha nurlar. Quyosh bu gaz to'piga o'xshaydi. Uning qattiq yuzasi yo'q. Uning tarkibida 91% vodorod, 78% geliy va 1% boshqa gazlar mavjud. Geliy quyoshda ham, koinotda ham eng ko'p tarqalgan ikkinchi element, ammo uni yerda topish juda qiyin. Bizda hozircha shu. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.